Harita supermarketida doimiy mijozlardan birisi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, sog'ligingiz yaxshimi? Bugun oila haqida bir savolimiz, menimcha auditoriyaga qiziq bo'lsa kerak. Oiladan necha farzandsiz? Farzand 3miz. Men katta farzandman, ukam, singlim bor. O'zingizning farzandlaringiz-chi? Farzandlarim 2. Biri qiz, biri o'g'il. Ha, bir qiz, bir o'g'il bor. Men o'zim ham so'g'asa bir qiz bola bo'lar ekanman. Menimcha yangilik bo'ldi. Kichkinam bor, 1 yosh. Bilasizmi? Amerikaga ko'p ketasiz, Toshkentda ko'p qolasiz. Ish vaqtida oila bilan chiqib qolasiz. O'zingiz bilan olib ketasizmi, bu yerda qolaman? Iloji boricha o'zim bilan olib kiraman, chunki shu narsa o'rgandim. Oila yaqinda bo'lsa, yonimda bo'lsa, baribir kayfiyat boshqacha, ishi, motivatsiya boshqacha bo'ladi. Shuning uchun o'zim bilan olib kiraman ko'plab. Bu zo'r narsa. Endi motivatsiyada, ya'ni qarang, shunday narsa bor. Masalan, ko'pchilik yoshlarda o'zlarimizdan ba'zida zalga chiqamiz 2-3 kun qolib ketadi, yo dieta tutamiz, hafta 10 kun shu bilan qolib ketadi. Siz shu narsani ishlab, postoyanniy, doimiy ishlab tursangiz kuch topasiz. Birinchi navbatda insonda maqsad bo'lishi kerak. Maqsad bo'lsagina yangi disiplina ham, motivatsiya ham bo'ladi. Maqsad bo'lmagan inson bu hech qachon bir natijaga erishish yoki stabilniy shu umrini olib borish yo boshqa qilish qiyin bo'ladi. Endi konkret maqsadni qo'yib olib, keyin shunga qarab harakatga tutib boraveramiz. Ozgina xarajatlar bo'yicha ham gaplashsak, eng beda men e'tiborim tortgan narsa qaranglar, igrushcha bo'ldi. Bu farzandlaringiz adashmasam, Qizim. Beda produktlarni hamma o'zingiz xarajatga berasiz, o'zingiz saylab olasiz. Ko'proq haqiqat onlayn proteinli tvoroglarni yaxshi ko'raman, chunki bu foydali. Sportchilarga tavsiya qilaman. Endi Toshkentda o'zim xarid qilar edim, beda bormakanda imенно shu narsani qarab ko'rdim. Ha, bor ekan. Bundan tashqari hamma narsa topiladi. Sir ham bor ekan. Sirda aynan bu yoqqa 23 gram proteinlar. Qakras nolida bizlar uchun, sportchilar uchun kerak narsa. Bu narsani Toshkentda lekin borligini bilmas edim. Lekin Xorazmda Daritalda topganim, lekin besh ketdim.